Assalomu alaykum, hurmatli UFC MMA sporti muxlislari, sizning qarshingizda MMA hayot kanali. Videoni boshlashdan oldin kanalimizda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'yish va like bosib qo'yish esdan chiqmasin. Yengil vazn toifasi UFC chempioni Islam Makhachev tillarang qo'lqoplarda oktagonga chiqqan promoshinning birinchi jangchisi sifatida tarixga kiradi. Xabaringiz bor, rossiyalik aralashuvchi kurash ustasi UFC 302 turnirining markaziy jangida amerikalik Dustin Poirierga qarshi oktagonga chiqadi. Yangi modeldagi qo'lqoplar hozirligilaridan xavfsizligi, qulayligi bilan ajralib turmoqda. Islam bilan boshlanadigan chempionlik janglarida kamar sohiblari bundan buyon aynan oltin rang qo'lqoplarda jang qilishadi. Qolgan janglarda qora rangdagi klassik qo'lqoplarda foydalanishadi. Dana White Contender Series turnirlarida jangchilarga ko'k qo'lqoplar taqdim etiladi. The Ultimate Fighter Show ishtirokchilari qora, Rotto UFC jangchilari esa pushti rang qo'lqoplarda jang o'tkazadi. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Endi jangchilarning qo'llari ko'zlarga kirib ketadimi yoki yo'q, mos fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Endi esa yakshanba tongida UFC rahbari Dana White Conor McGregor va Michael Chandler o'rtasidagi jangni e'lon qilgandi. Yarim o'rta vazn toifasi ushbu jang 29-iyun kuni AQShning Nevada shtati Las Vegas shahrida o'tkazilinadigan UFC 303 turnirining markaziy to'qnashuvi bo'ladi. Michael Chandler ayni paytda UFC yengil vazndagi reytingida 7-chi o'rinni egallab turibdi. Ma'lumotlarga qaraganda UFC rahbarlari muomalaga kiritilmoqchi bo'layotgan yangi vazn toifasidagi ilk jang aynan Conor McGregor va Michael o'rtasida o'tkazilinadi. G'olib yangi vaznning ilk chempioniga aylanadi do'stlar. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Hech kim kutmagan narsa. Conor McGregor va Michael Chandler kamarga jang qilmoqda va yangicha vazn do'stlar. O'z fikringizni kommentariyada yozib qoldiring. Nima deb o'ylaysiz do'stlar? Qaysi vazn toifasi olib tashlanadi? Asosiy xabarga yetib keldik. Hamma taniydigan PRchi, bloger, ulug' legenda qiz bola bilan 10 ming dollarga jang qilishini aytgan va bu pulni teng yarimini Pop MMA promotion rahbari tashlab bergan va va'da ham qilgan ko'ramiz va kommentariyada fikrimizni yozib qoldiramiz do'stlar. Bu jinnilikmi? Nimasi bu ulug' legenda qiz bola bilan jang qilmoqda? Yutib qo'ysa bilan otamni bolasi emasman agar bor. Pop MMA'da marmanli summa bo'lsa, taxminami u pul bo'lsa bo'ldi, o'ldiraman. Qancha olmoqchisan? Qancha za pobedu? 10 ming da. 10 ming dollarim. Farruh Normatov. Kirchi? Kelli. Karushaqa. Voy, bilim! Oy! Tashadi. Bilim! Ey, 50 million tashyapti, ey. Lekin bilay, 50 million kutmagandim lekin. Qiz bo'lama, u LGBTmi, menga farqi yo'q, uni o'ldirish, urib o'ldiraman uni. Agarda yutqazsa, bu pulni primoy taxminiga yutqizish kerak bo'ladi. Agarda yutsa, yana 50 million pul berishimiz kerak bo'ladi. Ey, yutqizish. Meni zotimdan chiqmagan yutqizish. Yutqizishga hayotimda yutqazmayman men. Biz azotimizda chiqmaydi yutqizish. Men ulug' ismim bo'ladi meni. Ulug' legenda bilan hozir primoy efir qiluvdik. Taxminan bilan 10 ming dollar pulga urushaman dedi. Avans bilan 50 million so'm kartasiga pul tashadim. Endi urushmayman deyishiga haqqi yo'q. Hozir Toshkentga borib, bu bilan kontrakt bilan video tuzamiz. Bugun kechqurun video tutib qolinglar. Taxminan yurasanmi ko'chada, tutib olaman baribir. Mendan qochib qutula olmaysan. Yer globusni baribir urusha olaman. Ismim ulug' bo'ladi. Ehtiyot bo'l. 2 soat oldin ulug' legenda bilan primoy efir qiluvdik. Primoy efirda taxminlarning temasi yana ko'tarildi. Yutdimmi, yutmadimmi? Yanagi jangga tayyorman dedi. Agarda 10 ming dollar pul bersang yutug'imga dedi. Primoy efirda o'zida 50 million so'm pul o'tkazdim. Avans bu. Taxmina bilan jang albatta bo'ladi. Agarda taxmini ham rozi bo'lsa.